Hozir buni uyatsiz joyi boshlanadi, men ko'rmayman. Si, mi amor. Vamos al cielo juntos. Yo te llevaré. Tezlikni qara. Manimcha tez. San bolam, san sekinroq. Medoting qaralaringga. Uyatsizlar o'pishib yotibdi. Ko'rmanglar, ko'zinglarni yuminglar. Hasan televizorni o'chir, jinni. Buningizga kecha ko'ran kino endi ta'sir qilyapti. Chiqqan bog'changiz, maktabingiz, urg'aymog'ingiz, mahallangizdan hammasini surishtirdim. Karnay, surnay, to'g'ri pog'ra, mers pers to'g'ridan gaplashdim. Ertaga to'y. O, ertaga bo'lsa zo'r bo'laydi. Tengi chiqsa tekinga ber degan. Atir patirlar istanglar, ertaga to'y bo'ladi. Xo'p. O, buncha zo'r. Millatda 2 soatdan beri bitta gap eplab gapirolmaydi. Mayli, shu ham yo'q edi-ku, bola, o'zingni bos. Gapirasizmi? Shu nimaga kelganimni eslolmayapman. Mayli, ungacha sizga o'zimni tanishtirib turaman. Bo'ldi ana. To'xta! Jinniroqmisan, nima qilsan? Mo'yka qilmaymizmi, Hasan? Voy, yuvdir bo'ldi, ko'zi kelayapti, ketyapti uyga. Mo'yka qilaylik, shab ko'rishdik. Voy, ketyapti uyga. Yuv deding-ku o'zing. Olma bu yoqqa, qoch. To'y yaxshi o'tdi. Endi bolalarim chimildi. Husan, o'g'lim, kirgaymi, bo'shashmagin, qo'rqmagin. Ada bo'ldi, hammasi cho'tki. Bo'ldimi? Husanga tushuntirma. O'tinlarni ko'rsatib qo'y kelinlarga, xo'p? Oyoqda yaxshi o'tiringlar, men bo'ldim, ishga ketaman. Voy vilayda o'zimni teshchamga. Hasan! Bo'ldi, men tushundim. Tayyorman yeyish. Ichkarida bo'laman. Sohibaxon, ichkarida bo'laman. Voy. Choy ichasizlarmi? Endi tushundim.